Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aliment kelmasdan oldin yugurib kelib olasan, a? Aliment uchun kelganim yo'q. Bilaman nima uchun kelganingni. Qizimizni unimiz kam, bunisi kam, unga pul bering, bunga pul bering deb hozir pulim yo'q baribir. Man chet elga ishlashga ketyapman. Yaxshi bor. Qizimizni ham olib ketmoqchiman. Kim ushlab turibdi? Qo'l qo'yib berishingiz kerak. Nimaga qo'l qo'yib berishim kerak? Siz qo'l qo'yib bersangiz, chet elga olib chiqib keta olaman. Yo'q, shunaqami? Shunda men qo'l qo'ysam, kelgan qizimizni olib keta olasanmi? Shunaqa. Bo'ldi? Qo'l qo'yib beraman, faqat bitta shartim bor. Qanaqa shart? Alimentdan voz kechsang, qo'l qo'yib ber. Uyalmaysizmi? Haydab yurgan mashinangizni qarang. Oyligingiz ham yaxshi bo'lsa, beradigan pulingiz 1 million 200. O'zim uchun so'ramayapman. Hammasi qizimiz uchun. To'g'ri, o'zing uchun so'ramayapsan. Qizimiz uchun. Lekin meni ham to'g'ri tushun. 1 million 200 ming qiyin menga hozir. Tushunyapsan? Xohlasang shugani o'zing bilasan. Xo'p, qo'l qo'ymang. Qizimizni sizga tashlab ketaman. O'zingiz qaraysizmi? G'alatimisan? Bor qarindoshlaringga olib borib tashla. Men kimga qarayman? G'alatimisan? Umuman qaramayman men. Man chetga chiqmasam bo'lmaydi. Qizimiz yaxshi joylarda o'qishi uchun ishlashim kerak. Tushunyapsizmi shuni? Xo'p, qizimiz yaxshi o'qishi kerak, yaxshi ishlash uchun san ishlashing kerak. Uning uchun san alimentdan voz kechishing kerak. Shunda qo'l qo'yaman. Meni ham sizda bitta shartim bor. Qanaqa shart? Otalikdan voz kechasiz. Ha. Otalikdan voz kechsam, shunda keyinchalik san alimentga berishing mumkin-da. Keyin bera olmaysanmi alimentga umuman mani? Man sizni, siz meni ko'rmaysiz. Yana qizingizni ham qaytib ko'rmaysiz. Bo'ldi. Qancha qo'l qo'yish kerak? Bo'ldi. Ma. Ma, ruchkangni olib ketgin. Qizingizni bir marta bo'lsa ham borib ko'rmadingiz, a? Qanaqa otasiz? Qanaqa qilib odam o'z qizini sog'inmasligi mumkin? Sizdaqa erkaklarga insof bersin. Ha, yana aytgancha. Uylanayotgan ekansiz. Menga qilgan ishlaringizni u ayolga qilmang. Bular o'rganib olgan, yig'lasam rahmim keltiraman deb. Mana rahmim kelmaydi-yu.